Bir an amet yürüt. Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumani yo'l cheti odamlar bilan gavjum. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari esa sodir etilgan yo'l transport hodisasining sabablarini o'rganmoqdalar. Avtobus yo'l chetidagi daraxtga kelib urilishi natijasida old qismi biroz pachoqlanib, oynaklari parchalangan. Mastan tushib ketdir uni. Avtobus orqasida yengil mashinada undan ham avgunga o'tib, men yo'limga chiqib yordilar. Shu to'qnashuv bo'ldi. To'qnashuvdan keyin men baqirib burib yordilar. Urganda mana ham qochdim. Baqirib men o'tib ketdim. O'ng tomonga burib daraxtga borib urildim. Bu hali hammasi emas. Avtobus bilan to'qnashgan Nexia 2 avtomobili ham ancha yin achinarli ko'rinishda. Aslida holat qanday bo'lgan? Avtobus hamda yengil avtomobilning to'qnashiga nima sabab bo'lgan? Hodisa joyiga kelib o'rganilganda, Nexia rusumli avtomashina haydovchisi harakat davomida qarama-qarshi yo'nalishga chiqib, o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Isuzu rusumli avtomashina bilan to'qnashuv sodir etgan. Demak, dastlabki olingan ma'lumotlarga ko'ra, Nexia 2 avtomobili haydovchisi qarama-qarshi yo'nalishga o'tib ketib, avtobusga borib urilgan. Hozirda uning haydovchisining ahvoli qanday? Nexia rusumli avtomashina haydovchisi og'ir tan jarohati olib, davolanish uchun shifoxonaga yotqizilgan. Biroq ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan Nexia avtomashinasi haydovchisi shifoxonada vafot etgan. Belgilab qo'yilgan yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslikning yakunini ko'rdingiz. Yo'llarda hushyor va sergak bo'ling, zero yo'l qoidasi umr foydasi. Muslim Abduqahhor va Millar informatsion dasturi uchun Farg'onadan.